Bedanachi giyohlar, tabiiy halol hamega qora sedana. Prostamix bu shifo, bu davo. Biz ildam qadamlar tabiatdan keldik. Har bir kapsulada hayot, har bir kapsulada sog'lik. Eng yaxshi mutaxassislar tavsiya qilar har tomchimizni. Bu kimyoviy modda emas, bu tabiat hikoyasi. Unda soxta narsa yo'q, bu shifoning masalasi. Bu reklama emas, haqiqiydir ishon. Sedanachi bilan sen bo'larsan sog'lom inson. Bu tabiatga hurmat, insonlarga hamkoni foyda. Har kapsulada sog'lik bor, bu bizning birinchi qoida. Omega xonalar uchun, bolalar uchun qoni foyda. Sedanachi hamma uchun, detoks ozish uchun. Erkaklar uchun Prostamix go'zal yechimdir. Miltisil jigar uchun, asteka suyaklar garovi, asta erkaklar uchun. Yoshi ulug'larga shilajit, 2 yoshdan 70 yoshgacha 8 yillik tajriba. Sedanachi muxtor, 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 sedanachi muxtor.